Kecha Muminani ozroq xafa qilib qo'ygandim. Bugun unga xat yozdim. Syurpriz qilamiz. Syurprizimiz tayyor, ketdik. Molin aka. Nimaga? Senga syurprizim bor, zo'r. Kecha xafa qilib qo'ydim-u. Ro'molingni ora tezroq. Kimdirmi? Ha? Buni ichini ochgin. Ichida sara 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 dil izhorlarim bor senga. Siz xat yozdingizmi? Hmm. Hayotimda birinchi marta. Keyin qanday soldingiz buni ichiga? Siz uchun tog'ni talqon qilishga ham tayyorman. Oh, endi oshirordingiz. Romantичный bo'lsin, tashingga chiqarib o'qigan, hop. Chiroyli gapmish-ku. Ichida nima bor ekan? Qoching. Konfetimiz. Dil izhorim yoqdimi? Yuragimdan, qalbimdan chiqqan.